Siz ham noqulay, rang-barang bo'lgan mebellardan charchadingizmi? Inson fitratida bor, hamisha tabiiylikka hamda qulaylikka harakat qilib, intilib yashaydi. Modelimizni to'liq konsept qilib qo'yganmiz. Komplektatsiyamizni 6 hamda 8 personali stol stullarimiz mavjud. Stullarimiz shunaqa chiroyli ishlangan, karkazlari Turkiyadan keltirilgan, turk ustalari tomonidan o'zimizda bo'yab, обивка lar qilyapti. Bu komplektatsiyamizga yog'ochdan ishlangan stolimizni, Turkiyada ishlab chiqarilgan konsolimizni, konsolimizdan ichida tortmalari ham bor, juda ham qulay. TV zonamizni, журнальный столики, bitta pufik hamda уголок imiz to'liq konsept tarzida. Modelimizda juda ham qulay bo'lgan divanlari ochiladi, mexanizmlida. Ya'ni xuddi shu shaklda juda ham qulay holatda to'liq угол larigacha ochiladigan, juda ham zo'r zamonaviy materiallarda, kir ko'taradigan ranglarda qilingan. Ranglarini, o'lchamlarini sizni buyurtmangizdan so'z tayyorlab bera olamiz. Stollarimizni ham katta qilib beramiz. TV zonamizga ham ahamiyat berasiz. Shunaqa tandem mexanizmlar bilan yog'och hamda yog'och qoplama shponlar bilan ishlangan. Juda ham sifati a'lo bo'lgan bu mehmonxona hamda oshxona to'plamimizni konsept holatda juda ham hamyonbop narxlarda siz uchun qilib beramiz. Arlida Mebel, bu boshqa daraja.